2016 yilning 21-oktyabr sanasida O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017-2021 yillarda qishloq joylarda yangilangan namunaviy loyihalar bo'yicha arzon uy-joylar qurish dasturi to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Mazkur loyihadan ko'zlangan maqsad to'lov qobiliyati pastroq bo'lgan qishloq aholisiga moddiy tomondan yordamlashib, arzon uy-joy bilan ta'minlash va ularga davlat tomonidan ijtimoiy ta'minotni berish hisoblanar edi. Bu qaror harakatlar strategiyasining 4-chi yo'nalishi, ijtimoiy sohani yaxshilashga xizmat qilishi kerak bo'lgan. Biroq qaror ijrosi hududlarda to'liq amalga oshirilmoqdami? Afsuski 100% ha deya olmaymiz. Kun.uz tahririyatiga Farg'ona viloyati Farg'ona tumani Mindonobod 4 aholi punktida joylashgan namunali uy-joy sotib olishni ko'zlagan 100 dan ortiq fuqarolardan arizalar kelib tushdi. Arizani o'rganish maqsadida Farg'ona viloyatida bo'ldik. U yerda yashovchi aholi bilan suhbatlashdik. Muammo shundaki, mana bu uy-joy qurilishini taqdim etilgan 400 yillik uydan 2018-yilgi loyihadan olmoqchi bo'lib ariza berib, boshlanish to'lovini qilganmiz. Boshlanish to'loviga 1-chi 55 milliondan degan to'langan. 1-noyabr oyida tuzilganmi shartnoma 220 millionni bergan. Buni bizga oshadi demagan. O'zgarish mumkin tushadi tender asosida degan. Mana hozirga kelib, qaysi oyda bunyapti? Boshdi. Aprel oyiga kelgandan keyin, aprel oyida 267 million bo'ldi. Boshki to'lovimiz 67 million bo'ldi. Endi mana hozirgi kunga kelib 10 million qo'shilib, yana 200 may oyida qo'shildi, 10 million. 12 million. Yo, may oyida 10 million qo'shildi. 277 million bo'ldi. Opsiy narxi shunaqa. Opsiy narxi 277 million. O'tgan yilga nisbatan nechta pul 100 million. 100 million oshib. O'tgan yilda 181 millionmi, 87 million bo'lgan. Bu endi shartnomada 25% oldindan to'lov deyin. 25% 67 million bo'layotgan bo'lsa, bank minimal aqlab kredit ajratar ekan xolos. Undan oshig'i 38 million farq qilyapti. Hozir 38 million deganda to'layapmiz, 105 millionga to'g'ri kelyapti. Protsentda hisoblaydigan bo'lsa, 35%ga to'g'ri keladi, 35-40%ga to'g'ri keladi. Oldindan to'lovga. A shartnomada 25% oldindan to'lovga. Qachon bo'linishi, qachon taqsimot bo'lishi, gen planini ular so'raganmiz, bizga hech qanaqa ma'lumot berishmadi-da. 25 mart 2018-yil bizni qishloq qurilish investga chaqirib, uyning narxi 267 million so'm bo'ldi deb bizga Farg'ona hududiy ekspertiza xulosasini ko'rsatyapti. Farg'ona viloyati hududiy ekspertiza xulosasini ko'rsatib, uyning narxi 267 million bo'ldi deyapti. Borib bankga qo'shimcha yana 12 million to'langlar deb aytayapti. Biz mana hech qanaqa hujjatsiz bankga borgani 12 million so'm to'ladik. O'zimizda o'sha bankdagi maxsus hisob raqamimizga 12 million so'm yana qo'shimcha to'ladik. To'lagandan keyin borib ro'yxat shakllandi, endi uylarni bo'lamiz dedi. Farg'ona tumani uylarni bo'lib beradi. Keyin borib o'zlarining o'sha qurilayotgan uylarni biriktirilgan quruvchi bilan, ya'ni pudrat tashkilot bilan birgalikda hamkorlikda uylaringizni qurib, o'zlaringiz nazorat qilishlaringiz mumkin deb aytdi. Oradan yana vaqt o'tdi. 25 may sanasiga kelganda uyning narxi 277 million so'm bo'ldi. Ya'ni 10 million so'm oshdi deb yana bizga ikkinchi ekspert xulosasini ko'rsatyapti. Birinchi ekspert xulosasi bizni qo'limizda turibdi. Sergop Yaqubbergan, Qishloq qurilish universitetidagi marketing bo'limidagi mutaxassis qilib bergan. Ikkinchi ekspert xulosasini hali bizga bergan yo'q, lekin bizga ko'rsatdi, narx 277 million so'm deb belgilanyapti. Biz ularga murojaat qilib, qaysi bir narxga ishonishimiz kerak, 277 million so'mga yoki 267 million so'mga desak, oxirgisi asosiy deyapti. Oxirgisi asosiy bo'lsa, qaytdan bilamiz, yana biz 300 millionga chiqarib qo'ysa. Endi hozir odamlar eng qiynaydigan muammosi bu, yana 38 millionni biz qattan olib to'laymiz. Bir oy ichida yakuniy to'lov qilib, yana 35 millionni oshiq pulda to'lashimiz kerak ekan bir oydan keyin. Hozir 69,5 million to'layapmiz. Yana bir oydan keyin 35 million qancha to'lashimiz kerak? Uyning narxi 105 million to'laydigan bo'lsak, masalan, men olmasdim. Men olmasdim. Chunki meni xo'jayinim birinchi guruh nogironi. Men olishga imkonim yo'q. Agar bu opa to'g'ri gapirdi, agar biz uyning narxi dastlabki yakuniy to'lov bo'lib 105 million so'm bo'lishini agar biz bilganimizda, o'tgan yili bu uyni olmagan bo'lardi. O'tgan yili 2017-yil noyabr oyida to'laganmiz, hammamiz pulni. Bu yerda 2016-yilda to'laganlar ham bor edi. To'g'rimi aka? Mana 2016-yilda to'lib uy ololmasdan qolib ketgan ekan.
Hozir mana uydan ham yutqizyapti odamlar, vaqtdan ham yutqizyapti, pulini o'tgan yil to'lab qo'ygan turibdi, 2 yildan beri to'laganlar ekan turibdi puli. Endi hozir hech qanaqa asossiz yana borib 2 million 300 ming so'm to'laysizlar bankka. Shunda dastlabki to'lov 25% shakllangan bo'ladi, ya'ni 69 million 250 ming so'm bo'lgan bo'ladi. Buni shu sababini so'raganimizda qurilish materiallari oshib ketgan deyapti. Temir, g'ish. Ha, xo'p dedi, shu oshib ketgan bo'lgan taqdirda ular mesni o'zimizdan chiqayotgan materiallar-ku ulari. Chetdan olib kelinmayapti-yu. Ikkita narsa chetdan olib kelinar ekan shu bizning uylar qurilishi bo'layotgan joylarda. Ikkita narsa chetdan kelar, qolgani hammasi o'zimizning mesni materiallardan ekan. Endi 1 yil ichida masalan ish haqlari oshqa yo'q, hech qanday. Lekin 100 million oshib ketsa biz qurbimiz yetmaydi-da, haqiqatan ko'pchilik olmasdi bu uyni. Ha, uni biz qayerdan topamiz u pulni? Oyligimiz o'sha bo'lsa, ya pensiyamiz o'sha bo'lsa. Murojaatchining aytishiga ko'ra, kompaniya xodimlari uylar narxi boshqa hududlarda bundan ham qimmat. Sizlarga ancha arzon qilib beryapmiz, shukr qilinglar deb aytishgan. Yuqoridagi murojaatga izoh olish maqsadida Qishloq qurilish invest mas'uliyat cheklangan jamiyat injiniering kompaniyasi Farg'ona viloyat filialiga bordik. Tashkilot direktori o'zi kutib oldi, lekin u kompaniyaga kelganiga uncha ko'p vaqt bo'lmaganini, narx masalasi bilan shug'ullanuvchi xodim esa birozdan so'ng kelishini aytdi. Biz ancha vaqt kutdik, ammo ekspert kelmadi. U bilan keyinchalik telefon orqali muloqot qildik. Xodimning aytishicha, qurilish mahsulotlari narxi o'tgan yilga nisbatan ancha oshgan. Undan narx o'sishi tinmay davom etadimi? Shartnomalarda bu haqda to'xtalganmisiz degan savollarimizga javob ola olmadik. U bu boradagi masalalar bilan marketing bo'limi shug'ullanishini aytdi. Marketing xodimiga qo'ng'iroq qilganimizda esa biz bilmaymiz, o'sha xodim biladi deb o'zlaridan soqit qilishdi. Xullas, na rahbar, na boshqalardan to'liq javob ola oldik. Ta'kidlash kerak, murojaatchilarni koptok qilish holati deyarli barcha tashkilotlarga singib ketgan. O'tgan 5 oy ichida uy-joy narxi qariyb 57 million so'mga oshirilgan. Bu juda katta mablag'. Tashkilot bilganicha narxni oshirsa, uylarning arzonligi degan sifat qoladimi? Shartnomalarda narxlar masalasiga to'xtalmagan bo'lsa, kompaniya nega o'tgan davrda tinmay oshirishda davom etgan? Axir xalq roziligi hammasidan ustun emasmi? Narxni bu darajada oshirib tashlash kimga kerak bo'lib qoldi ekan? Savollar juda ko'p. Afsuski, hozirgacha to'liq javob ola olmadik. Qarorga qarasangiz, boshqa holat. Xalq uchun imkoniyat yaratilishi kerak. Agar narx bunday keskin ravishda oshirilaversa, fuqarolar to'lov qobiliyatini yo'qotib qo'yadi. Ularning aksariyati qiyinchilikka duch kelgan yosh oilalar. Ularga qimmat uyning keragi yo'q. Kompaniyaga esa insof tilagan holda bu boradagi vaziyat yuzasidan izoh kutib qolamiz.